Bu mandabi Mazor Sharifdagi eng yirik bozorlaridan biri. Shahar bozorlari hozir odatdagisidan ko'ra ancha gavjum. Ko'pchilik Ramazon oyiga ul-bul xarid qilish maqsadida bozorga chiqishgan. Mana bir 2 kilo naqot oldim, bir 2 kilo oshak oldim, oshi burda qilardi. Boshqa mana bir chitay xurmo oldim. 40 yashar hoji turdi 8 yildan beri Mazor Sharifda zaranjda kirakashlik qiladi. Kuniga 200 afg'oni topadi, oilasidagi 7 jonni shu tariqa boqadi. Ammo roza Ramazon uchun bugun hech narsa sotib olishga qurblari yetmasligini aytadi. 200 zirba topamiz, 200 zirpamiz. Oshom qarang, nima bo'ladi degan. Men kunlik kard olsa, qalashimdan qalas bo'ladi degan. Oqshomdan oqshom 7 kishi maydamachilarga 100 zirba bir mayda xarjisi ketadi. 100 zirbaga nima bo'lsin degan, shu bir o'zi majburlik o'tiribdi. Ramazon barakat oyi deyiladi. Ammo har yil Ramazonda narx-navolar keskin ko'tarilishi Mazor Sharifda ham odatda tus olib qolgan. Bunga bozordagi bugungi ahvol ham bir misol. Odamlar hali Ramazon arafasida yo'q, narx-navolarning osmonga sepchiganidan tashvishda. Avvalo 1 kilo go'sht oladi 300 rupa, hali bo'ldi 360 rupa. 1 kilo bodringni oladi 20 rupa bo'ladi, hali bo'ldi 30 rupa 25 rupa. Bir bo'ji birinchi oladim 2100 rupa oladim, mana 2200 rupa. Tamom jinslar balon ketibdi. 10 rupa, 50 rupa, katta zotlar borki 100 rupa ketibdi. Ammo ko'rinishicha Ramazonda narx-navolarning oshganidan faqat xaridorlar shikoyat emas. Bozordagi ko'pchilik savdogar va do'kondorlarning o'zlari ham mavjud holatdan norozi. Ularga ko'ra bir guruh tojirlar aynan Ramazonda yeguliklarga talab oshishidan foydalanib, mahsulotlar narxini ko'tarishadi. Sizga bir misol aytaman. Payshanba o'zi mana shu qaymoq 4.5 dollar edi. 95. Bugun buni tojirimiz qilibdi 5.5 dollar. Gudomiga zaxira tarixi ham kam. Boshqa bir xurmo hech qobil yemoq emas. 700 rupiyada qilibdi 1170 afg'oni bir kartonni. Dona bir qutisi keladi yaxshisini 97.5 afg'oni. Tojirlar esa bu borada o'z qarashlariga ega. Ularning aytishlaricha Ramazon sabab hamma mahsulotlarning ham qimmati ko'tarilmagan. Faqat chetdan keltiriluvchi ayrim xorijiy tovarlarning bahosi qimmatlashgan xolos. Hech Ramazonga aniq arzonta ro qimmatdar emas. Bir xurmo kamchin g'ayta qimmatdar, boshqasi hamma qabil hamma esa jins. Nazar kompaniyoi xorijdan qarasangiz Afg'onistonda marketiga arzonlar. Odamlar har yili Ramazonga alohida hozirlik ko'rishadi. Bozor uchar qilishadi. Ba'zi oilalar esa hatto bir oyga mo'ljallab oziq-ovqat g'amlab qo'yishadi. Ammo Ramazon oyida yordam va dastakka muhtoj nochor odamlarning sonlari ham ozmuncha emas. Ular aksariyatining kunlari esa bu muqaddas oyda ayrim saxovatpesha va xayriyaparvar insonlarning himmatlariga qarab qoladi. Hayot Shayvon, BBC, Mazor-i Sharif.